Obbo, shuni yeyman duvdim-da. Bera qoling. Bu meniki. Men yeyman-da. Ojon, bering. Ey, ey. Nima bo'lyapti? Nimani talashyapsizlar? Mana buni yaxshi ko'rib olgan edim. Yeyman deb, mazasi qanaqa ekan deb. Darrov ko'zlari ilg'ab qopti-da. Dadajon, meni ham yegim kelyapti-da. Oyi. Keliningiz nabirangizga homilador. Bera qoling. Ertaga o'zim sizga ko'p qilib olib kelib beraman. Ma, Rahmat, oyijon. Mana Kesib berasiz. o'rtasidan bo'lib beraman. Shakar Onasi? beraymi? Yo'q, hozir. Ha. Yo'q, Shu mevani yeging kelyaptimi? Ha, yegim keluvdi-da. o'zi yaxshi narsa. Hech ta'miga Ha, tushunmayman. zo'r. Qani, darrov onangga qaytar. Dada, o'zlari berdilar-yu. Qaytar dedim senga. Mayli, dadasi. Mana onasi. Dada, qo'ying. axir keliningiz homilador, yeyishga haqqi yo'qmi? Haqqi bor, onang ham homilador. Iya, Nima? Dadasi. O,